teşilgan laboydu, yok ki yorulgan laboydu, kanday kılıp yamaş mümkün ve yamaş şaraitler umma oğandı, cüdeyem kupla foydali marmutlaki ege bolasılı. Navoiy şahrida joylashgan oynalarını tuzatış ustasını olduğu kildim. Bu ustanı olduğu, ondan oldunam kegen ben, yani bir marta kildim. Bu videonun kılıçtan asosiy maksat nimada? Bu ustanı faoliyatini tanıştırış, kola versi uzunu kursatış, bilaman. Misol uchun hamma haydovchilar har xil yo'l sharoitlarida yuradi. Tabiiyki laboyiga tosh tegib yorilishi mumkin. Shuni yamatish mumkin, arzonroq bo'ladi. To'g'ri, u darajada nezametni bo'lmasligi mumkin, ya'ni bilinmas bo'lmasligi mumkin. Lekin baribir ham qaysidir ma'noda bitta laboyni almashtirishga nisbatan anchagina arzon tushadi. Mutaxassis bilan bitta intervyucha qilamiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Like bosish, kanalga obuna bo'lish, komment yozish yodingizdan chiqmasin. Qarama bo'lmasa ketdik. Birinchi savol. Bu ish bilan necha yildan beri shug'ullanasiz? 21 yil. 21 yildan beri. Yo mayo. Xo'p, shu paytgacha tajribangizda eng og'ir ish qaysi bo'lgan? Eng oxirgi? Og'ir. Tijoli. Ну, тяжёлый бумаган, мен Новоязовта ishlaganman oldin. Aha. Master bo'lib ishlaganman. Aha. Buyura. Aha. Tamam. Qarang, bitta savol. O'zbekistonda, mana misol uchun, o'zingiz biladigan brendlar qaysi va qaysi birini oynasi avtomobillarda mustahkamroq qilib ishlangan? Yo'q, ular barisi bir xil. Bir xil. Bir xil. Farq qilmaydi. Faqat farqi nima? Mana ichida mana spirali bor. Aha. Bunaqa bizda qulda hech kim chiqara olmaydi. Bu original mana spirali bu. Anti-obledenene degani. Вот. Muzlab qolgan bo'lsa, knopkasi bu bo'lsasiz, muzni eritadi. Bu eng qimmati. Uni hozir oddiy labovoy emas. Bu anaqa spetsialni labovoy. Keyingi savol qarang. Hozir misol uchun oyna yorilganda yamalsa uni keyin yana yorilmasligi bo'yicha yoki o'sha joy yamalgan joyidan misol uchun qaytib nima deydi ochilib ketmasligiga qanchagacha kafolat beriladi? Bu bunday, agar mana misol issiq suvni stakan yoki bankaga solsangiz yoriladi-ku. Bu ham oddiy shisha. Uni asrash kerak. Qishda usti qirov bo'lsa muz. O'shani moshinni yoqishdan oldin pechga ulchat qilish kerak, motor bilan birga qizdirish kerak. Bo'lmasa, ko'pisi pult bilan yoqadi moshinni, qizdiradi, o'zi chiqadi, shoshib ham ketadi. O'shani tezroq eritaman deb pechkani lavovoyga o'tkazadi, keyin pechkani qo'yishadi, issiq havo birdan keladi. Ichidan tashqaridan salqin bo'lgan paytlarda birdan yoriladi. Tosh tegmasa ham yoriladi. Asrash kerak. Yozda muzday suvni ustiga qaynab turgan shishaga sosangiz yoriladi. Oddiy shisha u faqat ikki qavatli. Ikkita qavatini ichida o'rtasida polivinil buteral degan plyonka turadi. Titilmaslik uchun, masalan, tosh tegsa titilib betingizni ano tegmaslik uchun, ko'zingizni asrash uchun unaqa 1975-yilda unaqa chiqarilgan. O'rtacha hisobda bitta teshikni yamash uchun qancha vaqt ketadi? Har xil teshiklar. Har xil. Har xili bor. Mana misol zandirovaniya degan bor. Mana hozir men zandirovaniya qilaman. Zandirovaniya qilyapman. Shu kirgani kiradi, kirmaganini hozir apparat kranshteyn bilan injektor qo'yaman, davleniya bilan ichiga dori kirgizaman. Da konca mana qanot to'lmagan bo'lsa, zandirovaniya qilgan bo'lgan payti mana bor. Ana shuni to'ldirish uchun men davleniya qilaman. Birinchi razrejeniy vakuum, keyin davleniya qilaman. Mana da konca bormayapti. Shunga apparat qo'yamiz. Kranshteyn, injektor i davleniya mana kirgizamiz. Mana ko'ringan bo'lsa, mana qanotchala qoldi. Ana shuni to'ldirish uchun davleniya bilan to'ldiramiz. Ushbu apparatlarni olib kelay.
Keyin yana bitta savol. Aytdingiz, vot imunda meni juda qiziqtiryapti. Misol uchun Kia, Cherry, qimmat mashinalarda siz aytganday mana spiralli oynalarda laboy yorildi. Uni almashtirish qimmat. Yamalsa spiralni ishlashiga yo ishlamasligiga ta'sir qilmaydimi? Remontmi? Ha, yo'q. Ta'sir qilmaydi, ha? Yo'q. Ishlayveradi, ha, spirallar bo'lsa. Men o'zim xavotir olgan narsa shunda bo'ldi hozir. Ishlaydi. Spiralni ishlashiga spiralni mana bu, mana spiralcha. Agar uzilmagan bo'lsa, ishlab ketaveradi. Ishlab ketaveradi, ha? Ishlaydi. Bu spiralni yirtish uchun juda katta sindirish kerak. Ha. Keyin yana bitta savol. Masalan, shu haydovchilar hozirgi paytda bilasiz, broniplyonka degan narsa chiqqan. Aha. Ana shunaqa laboyga urish foydalimi yoki foydasizmi? Yo'q, foydasiz. Foydasiz. Baribir yoriladi. Baribir yoriladi. Ha, tosh tikkan bo'lsa baribir yoriladi. Katta ehtimol bilan. Ta'sir qilmaydi, u umuman zashita qilolmaydi, chunki любой даже самолетларга қўйилган нарса, mana 7 қаватлик бўлади. Бронированный машина бўла. 7 қаватлик, бу 2 қаватлик, 7 қаватлик. Чтобы даже автоматты оқи ўтмаслиги учун ҳам шуна қилинади. Бронированный дедилар, но шиша баробар ёрилади. Ёрилади. Оқти ўтказмайди, лекин ёрилади баробар. Ҳа. Баробар нечта кўрганман, нечта ремонт қилганман, ҳам qiyin remont qilish. U plyonkani yechish uchun juda kuchli odam kerak. Men bu payt o'g'limni ham chaqiraman, yechib ber deymanda, u juda shunaqa yopishtirilgan bo'ladi. Shuning uchun xo'p, nima qilsa, misol uchun asrash uchun, lavoyni yorilmasligi uchun qanaqa bir lifehack bilan nimalar qilish mumkin? Distansiya ishlash kerak bir. Aha. Ikkinchi pechka mana ishlash kerak. Tiyot bo'lish kerak. Ha. Vot, uchinchi. Salgina tegdimi? Ozgina yorug'cha bo'ldimi? Nemedlini uni remont qilish kerak. Kerak bo'lsa, men plomba qilib tashayman qanotlarni, pastda bo'lsa, pichkam tagida bo'lsa, majbur qanotlar teshiladi. Ha. Ha, tepada bo'lsa, teshilmaydi, ana shu shob ko'proq bilinmasligi uchun mana shunaqa remont qilish. Yana bitta savol tug'ilib qoldi, hozir qarang, mana misol uchun laboy bo'ladigan bo'lsa, qaysi zonalari nima deydi? Darro yoriladi. Pasta, qara joyda tekkan bo'lsa darro yoriladi. Ularni tezroq remont qilish kerak, ha? Da, nemedlini срочно remont qilish kerak. Ha. Ana shu tegdimi? Amivatilda ishlatmaslik kerak. Aha. Suv kirmaslik kerak. Asnavnoy meni dushmanim suv kirsa, uje suv toza emas. Ha. Baribir kirib ichak tudalanadi. Tudalanadi. Kir tudalanadi. Da, uje bilinib qoladi. Ancha toza bo'lsa, shuncha yaxshi. Ha. Ancha toza bo'lsa, shuncha yaxshi. Ham sifati ham yaxshi bo'ladi, ham bilinmay ham ketadi. Ish jarayoni bitib qoldi, xudo xolasa. Nasib bo'lsa, rezultatni endi hozir bitgandan keyin ko'ramiz. Xo'sh, ustaxonani lokatsiyasini tushuntirib ketaman, chunki biz to'g'rog'i men doimiy mijozlardan bittasiman. Xo'p, qaranglar, bu Navoiy shahrida joylashgan. Mana bu tomonda davlat xizmatlari markazi bor, Navoiy shahrida Sputnik tomonda. Shuni davlat xizmatlaridan kirib kelasizlar, to'g'rida monitor bor. Monitordan kirib kelgan paytingizda mana bu yerda yozilgan remont лобовых стекол deb mana telefon nomerlari kesilgan shu yerda. Ko'rdinglar, eshitdinglar, 21 yillik usta. Bu reklama emas, do'stlar. Bu reklama emas. Nimaga? Chunki men o'zim ham boshida ko'p izlaganman usta, topa olmaganman. Ba'zilari yaxshi ham olmagan ham. Bu kishining ishini men o'zim ko'rganman, haqiqatan chiroyli chiqqan. Foydali ma'lumot. Nasib bo'lsa, bu videoni albatta do'stlaringizga jo'natib qo'yinglar, chunki avvalo asrasin Allohda o'zi, lekin garantiya yo'q. O'zingizlar bilasizlar yo'l sharoitlarini. Albatta do'stlaringizga tashab qo'yinglar. Endi rezultatni ko'ramiz. Mana natijamiz, ko'rishingiz mumkin. Kichkinagina xuddi dog'chaday bo'lib qoldi. Qanday ma'noda bilinmaydi. Uncha-munchaga muhimroq katta bo'lib g'ashga tegadigan darajada emas. Ustidan ham ko'rsatamiz. Ancha chuqur yorilgandi. Albatta haydovchining juda bir g'ashiga tegadigan holat bu.
mana. Ana shu nuqtacha. Bundan bir necha barobar kattalikdagi chuqurlik mana shunaqa nuqta hosil qildi. Xullas, ishni o'zingizlar ko'rdinglar, telefon nomerlarni yozib qoldiraman. Mabodo agar kerak bo'lmasa, loyiq kerak bo'lsa, mana kelaverasizlar, ustamizda raqamlarni qoldiryapman. Sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga salomatlik tilayman, sog' bo'linglar.